Mirziyoyev nomini sotib, Facebook tarmog'ida sun'iy sahifa ochish kimga kerak bo'lgan? Tarmoqqa ishonilsa, Rossiyaga. Ma'lum bo'lishicha, Kreml Rossiya Sivodniy media guruhining loyihasidan biri bo'lgan Sputnik orqali 300 ga yaqin sun'iy yoki yasama sahifalar va akkauntlar ochgan. Bular o'zaro muvofiq tarzda ishlatilgan. Ulardan biri, masalan, go'yoki Shavkat Mirziyoyevning tarafdorlari tomonidan yuritilgan Nash prezident Shavkat Mirziyoyev sahifasidir. Ma'lum bo'lishicha, ayni paytda Tojikiston davlat rahbari Imomali Rahmonga bag'ishlangan sahifa ham bor. Bu ikkalasi ham Rossiyadan yuritilgan. Maqsad Kreml siyosati va qarashlarini kuchaytirish bo'lgan. Shu bois sobiq Sovet ittifoqining ko'plab mamlakatlari nishonga olingan. Deylik, Mirziyoyevga bag'ishlangan sahifada asosan ijobiy xabarlar, lekin NATO va yoki Boltiq bo'yidagi etnik ruslarning ahvoliga qaratilgan chiqishlar esa ko'pincha salbiy. Bu sahifalar hozir o'chirildi, lekin o'zbek segmentida esa 10 minglab akkauntlar o'chirilgani aytilmoqda. Masalan, birgina xalq bilan muloqot guruhining o'zida qisqa fursatda 63 ming hisob o'chirilgan. Lekin bular aynan Sputnik trollarimi va yoki Rossiyadan boshqarilgan sahifalarga aloqadormi yoki tasodifmi? Bu ma'lum emas. Sputnik qator sobiq Sovet mamlakatlarida o'z sahifalari o'chirilgani yoki bloklanganini tan olgan, lekin buni siyosiy qadam va senzura deb atagan. Sputnik bu Kreml paras Rossiya Sivodniy media guruhining loyihasidir.